Ish darslar qiyin emasmi? Mana shu savol javob qilamizda. Talabalar. Ha, shunday loyihalar shu chorshanba, shanba kunlari doimiy ravishda seminarlar, workshoplar bo'ladi, ma'ruza qiluvchi mehmonlar keladi, ijtimoiy loyihalar bo'ladi, bayramlar bilan tabriklash jarayonlar bo'ladi. Hammasi shu bizlar ishimiz shu yoritish. Universitetda nima bo'lsa, darrov yoritishga tayyormiz, xudo xohlasa. Maksimal darajada. Ha. Hamkorlik ham tayyormiz. Faqat bir marta emas, gelib turing ammo. Yo'q, bizlar faqat Faqat yo'l tushganda bir kelib xudo xohlasa hamkorlikda xursand bo'lamiz faqat birga ishlasak. Albatta. Тем более Al-Xorazmiy nomidagi undan ya'ni yuqori toifadagi universitetlar bilan hamkorlik qilsa, odamlar o'zini qiziqishi ham ortadi, o'zimiz ham qiziqamiz shu dronlar, искусственный интеллект. Mukammallashib turibdidan, buni yana bitta mukammallashtirishimiz kerak. Asosiy sun'iy intellektni qaysi platformadan foydalanasizlar yo o'zingizni bir tashkillashtirilgan Aytadi o'zlari. Ayting, Muhammad, kel. Kel ayt. Nima ishlaysan? Jat yaratasan videolarni ayting. Biz videorolikdan ishlamaydi, ko'pincha Kling AI ishlatamiz. Более kadrma kadr ishlagan vaqtimizda odamlar personajlarni yuzini o'zgartirib bermaydi. И orqa fonlar, masalan, boya ko'rib o'tgan videomizdan orqa fonlarni Google Videoda ishlaymiz. Toza chiqqan Google'ning o'zining platformasi ham sifatni buzmagan holda realistik kadrdan ishlatib bera oladi. Ya'ni более реалистичный boshda girishda ko'rdikku, ya'ni Xivada tushirilgan. Ular ham shu dasturda ishlangan. Ular Kling AIda ishlangan. Asosan bilan birga o'tirib mana ishlaymiz. Hozir endi u faqat takomillashib boraveradi. Realistik yana ko'proq o'qiy. Asta sekin hava. Biza uni prompt yozishini qarshi уже asta sun'iy intellekt o'zini xarakteristikasini o'rganib boryapmiz. Promptlarni ideallashtirgan sayinimiz bu yerda yana videoda yuvilishlar, качество o'ynashi, odam yuzini personaj o'zgarishlari asta-astan yo'qolib boryapti. Hozir ya'ni Instagramlarda chiqarib turibdilar-ku, nimalar uchib yuradigan, masalan, yuzini qo'yib turib boshqa odam masalan, shular ham hammasi shunday qilinadi. Albatta, hammasi shu sun'iy intellektda avatarga yasalanadi, yo birovlarning ovozi klonlashtiriladi, ishlatib ishlanadi. Tushunarli. Rahmat sizga katta. Ishingizni omad tilaymiz. Asa sizga katta rahmat. Rahmat. Hammani shu ta'lim jarayonlaridan qiziqqan bo'lsa, biza taklif qilamiz universitetimizda. Kelajakda qaysi universitetda o'qiyman ekan degan bir o'yda yurgan yurtdoshlarimiz bo'lishi mumkin, yoshlar bo'lishi mumkin, to'g'ri? Shu yurtdoshlarimizni hammasini, shu Hazorasbliklar kanalini kuzatuvchilarini hammasini Al Xorazmiy universitetini mana shunday bir chiroyli muhitda shakllanib borayotganini bir faxr bilan e'lon qilamiz va qiziqqan, shu yo'nalishlarda ta'lim olaman, zamonaviy kasblarni o'rganaman degan yoshlarni universitetimizga taklif qilamiz o'qishga. Rahmat, salomat bo'linglar.